Haligi yo'q, dunyoni qilsa, hozir даже 12 tadan ortiq davlatga kirib bordi. O'zining xizmatiyu, xususiyatiyu natijasi evaziga bordi. Onangiz aytyapsiz, nima uchun insult bo'lamiz, nima uchun biz dorilarni davolaymiz, davolaymiz, lekin insult bo'lamiz? Nega yurakni davolaymiz, davolaymiz, infarkt bo'lamiz? Nega женский davolaymiz, davolaymiz, miomaga chalinamiz? Aslida biz kasallik kelib chiqqan sababga e'tibor bermaymiz. Inson organizmi shunday mexanizmki, kirish bor, chiqish bor. Kirgan narsani o'zi chiqarib o'tadi. Shu chiqarish yo'llarida bitiq bor. Biz kirgizyapmiz, chiqish vaqtiga chiqib ketolmayapti. Havo bilan kiryapti, suvimiz bilan kiryapti, yegan ichganimiz bilan kiryapti. Shunday holatda dori bilan kirgizyapmiz. O'sha uchun dorilarga e'tibor bersangiz, побочный juda katta. Yo'nalishga bir yo'nalish ta'sir qiladi, lekin nojo'ya ta'sir, oho degan narsa bo'lyaptida. Endi hozirgi kunda qiladigan ishimiz, tabiatda nima bor? Biz bilamizmi, shifobaxsh o'simlik borligini bilamiz, kitoblarda o'qiymiz, lekin qani ular, qayerdan olamiz, qancha olamiz, qancha vaqt yeymiz degan narsa bor. Mana shu joyda bizga yordamga chiqqan narsa nano balzamlar. Bu balzamlar ustida 48 ta olim ishlaydi. Bitta ikkita professor emas, 48 ta olim mana shu 10 yillik ilmini, tajribasini shunga joylashtirib bergan. U nimadan tashkil topgan? Qarang, o'sha o'rganish jarayonida 2000 dan ortiq shifobaxsh o'simliklar o'rganadi va bizni tanamizga eng kerakli, eng samara beradiganlar ajratib olish, shunga jamlab bergan. Qanday qilib jamlangan? Bu o'z o'zidan jamlanmaydi, bu kuchli konsentratlar, bunga texnologiya kerak bo'lgan. Mana Germaniyada nanotexnologiyasini olib kelib, shu narsani ichiga jamlashtirib berilgan. Hozirgi kunda eng o'sha dolzarb masala bo'lgan yurak qon tomir tizimi kasalliklari, asab tizimi kasalliklari, tizimga e'tibor beramiz shunda, siydik ayirish organlaridagi, nafas organlarimizdagi, ovqat hazm qilish sistemamizda. Bu diagnoz tanlamaydi, organ tanlamaydi, iste'mol qildingizmi, sizdan so'ramaydi. O'zi asl sababni topib, uni bartaraf qilishga harakat qiladi. Xuddi boya kirish chiqish bor deganda, hech qachon yegan noningizni chiqarmaysiz, yegan mevangizni chiqarmaysiz. Organizm kerakli oladi, отход ini chiqaradimi? Bu xuddi отход siz kirib, отход olib chiqib ketadi tanadan. Yillar davomida yig'ilgan narsani tanadan chiqarib tashlaydi. Именно mana Perfecto Lux, bu o'sha 189 xil o'simlikni tanaga tozalovchi xususiyati joylashtirilgan. Iste'mol qilgan paytimizda yoshi qaridan birinchi tanani tozalaydi. Qanday qilib? Birinchi qonni tozalaydi, qon tomir devorlarini tozalaydi, limfa o'tkazuvchanlik uzillarni tozalab beradi и organlarning to'qimalari, hujayra darajasida tozalab beradi. Xo'sh, tozaladi, endi qanday chiqib ketadi u? Biz tanaga chiqarish uchun suv berishimiz kerak, chunki bizni tanamiz 70% suvdan iborat. Buni iste'mol qilgan paytimizda tanadagi suv o'sha отход lar chiqargan sayin yo'liga bo'lib tashlaydi. Qaysidir peshob bilan chiqib ketadi, qaysi axlat bilan, qaysi teri orqali, ajralmalar orqali yoki o'sha nafas yo'limizdagi balg'amlar orqali tanadan chiqartirmay qo'ymaydi. Ana shuni organizm tozalanadi, yayraydi o'zini. Yuz tozalasangiz qanaqa maza bo'ladi, ochadi, xuddi tana shunaqa qiladi. Xo'sh, tozalangan joyga kerak narsani berishingiz kerakmi? Endi Vitality Lux mahsulotimiz tarkibida esa shuni tozalangan joyga kerak narsani to'ldiruvchi narsa bunga joylashtirilgan. Ikkalasi birga tiklaydi, davolaydi, sog'aytiradi. Ko'ryapsizmi? Bu kishi, siz ham shu narsani iste'mol qilasiz, bu kishini onalari ham shu narsa beradi, o'zlari ham shu narsani iste'mol qiladi. Hali bu kishida insult yo'q yoki boshqa muammo yo'q, shunchaki tanamni tozalamoqchiman degan inson ham shuni iste'mol qiladi.